Mana birinchi qor. Yog'ayotgan pag'a-pag'a qor. Etagingga siqqanicha ol deydi. Mana bizni mana shu hudud bo'ladi. Kichkinagina mikrorayon. Kelaverasizlar, mana bolalar o'yingohi, hamma yoq qor bosgan. Birinchi qorni ko'rib, mana Xudo deb, Xudoga shukr deb yuribmiz. Mana birinchi qorni ko'rganimizga ham Xudoga shukr. Shu kunlarga yetkazganimizga Xudoga shukr. Ana shular o'ynab kulib yurardik. Mana qor bosib, Xudo xolasa mana qorlar yog'ib, dehqonchiliklarimiz yaxshi bo'lib, hosilimiz mo'l bo'lsin. Ko'rganimiz to'y bo'lsin deydi-yu. Doimo tinchlik, omonlik bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtdoshlar, aziz mehmonlar, doim sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xush kelibsizlar. Qor bilan hammaga.